assalomu alaykum kunlik masala darslarimizni yettinchi kuni o'ttiz birinchi masala bir yuz qirq to'rtta adinin nukleatidi saqlagan dnk asosida hosil bo'lgan oqsil molekulasidagi aminokislotalar sonini aniqlang dnk tarkibida temin yigirma foiz ekan demak dnk tarkibida agarda temin yigirma foiz bo'ladigan bo'lsa adi nukleotidlari ham yigirma foizni tashkil qiladi mana shu dnkmiz tarkibida yigirma foiz ya'ni bir yuzi qirq to'rtta adini nukleotidi bor biz dnkdagi jami ya'ni yuz foiz nukleotidlar sonini aniqlab olamiz buning uchun yuzni bir yuz qirq to'rtga ko'paytiramiz va bir yuz yigirmaga yigirmaga bo'lamiz yetti yuz yigirma kelib chiqadi yetti yuz yigirmata dnk tarkibida umumiy nukleotid bo'lgan ekan endi dnk -də, dnk dan osildagi sonini topish uchun esa yetti yuzi yigirmani oltiga bo'lishimiz kerak bo'ladi shunda osil tarkibidagi aminikislotalar soni kelib chiqadi to'g'ri javob a variant bir yuz yigirmata aminokislota oqsil tarkibida bo'lgan o'ttiz ikkinchi masala tarkibida ikki ming besh yuzta nukleatid saqlagan genning beshdan uch qismidan hosil bo'lgan oqsildagi aminokislotalar soni oqsil biosintezda ishtirok etmagan dnk nukleetlar sonidan nechtaga farq qiladi demak bizda de, umumiy ikki yarim mingta saqlagan dnk molekulasi mavjud ya'ni ikki ming besh yuzta nukleotidi bor mana shu nukleaotidlarning uchdan beshdan uch qismi oqsil sintezda ishtirok etgan demak umumiy nukleotidlar besh qism bo'ladigan bo'lsa mana shu nukleatidlarni uch qismi oqsil biosintez jarayonida ishtirok etgan bo'ladi biz oqsil biosintezda ishtirok etgan nukleotidlarni topib olamiz demak bir ming besh yuzta chiqadi bir ming beshta dnk nukleotidi osil besintezda ishtirok etgan endi bir ming besh yuzta nukleatid sonini biz oltiga bo'ladigan bo'lsak ya'ni dnk nukleitlar sonini oltiga bo'lsak oqsil tarkibidagi aminokislotalar soni kelib chiqadi bu demak bizda ikki yuz ellik bo'ladi endi aytilyaptiki mana shu osilning amino kislotalar soni ishtirok etmagan dnk nuklyitlaridan nechtaga farq qiladi dnkda umumiy ikki ming besh yuzta nukleotid bor edi bu nukleotidlarning bir ming besh yuztasi oqsil besintezda ishtirok etdi qolgan mingta nukleet oqsil besintezda ishtirok etmagan demak umumiy mingta nukliet jarayonda ishtirok etmagan bo'lsa ishtirok etgan nukleotidlardan ikki yuz ellikta aminokislota hosil bo'lgan demak ularni o'rtasidagi farq yetti yuz ellik bo'ladi to'g'ri javob s variant o'ttiz uchinchi masala 1248-ta vodorod bog' saqlagan dnkda adenin nukleotidlar setazinga qaraganda 1.5 marta kamroq mana shu gen asosida hosil bo'lgan oqsilning aminokislota sonini aniqlang demak biz dnk tarkibida nechta nukleotid borligini bilmaymiz va qaysi nukleotidlar nechtadan ekanli ham bizga noma'lum turibdi masala shartida aytilmoqdaki adeninlar setazinga qaraganda 1.5 marta kam demak sitazin adinindan ko'proq bir yarim martaga agar adenin sonini biz x deb belgilasak setazin soni esa bir yarim xs bo'ladi teminlar soni adenin soniga teng bo'ladi guaninlar soni esa setazin soniga teng bo'ladi ana endi adenin va temin orasida ikkita vodorod bog' bor ikki x guai orasida uchta vodorod bog' bor uchni bir yarim ga ko'paytirsak to'rt yarim ix bo'ladi mana shu dnkda umumiy 1248 ta ikki vodorod bog' mavjud demak umumiy 6,5 x teng bo'ladi 1248 ga. x ni qirq sakkizga xni topib olamiz bir ming ikki yuz bo'lsak 192 kelib chiqadi demak dnk tarkib har bir x ning qiymati 192 ekan demak dnkda adin nukletidlar bir yuz to'qson bo'lgan temin nukleotidlari ham 192 ta bo'lgan guanin va sitozinlar 192 dan 1.5 martaga ko'proq ya'ni 288 ta e bo'ladi ana endi shunda dnkdagi umumiy nukleotidlar soni esa 960 yuz oltmishtani tashkil qiladi dnk tarkibida 960 yuz oltmishta bor ekan jami nukleotidlar dnk nukleotidlar sonini 960 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsak oqsilning aminokislotalar soni kelib chiqadi demak javob bir yuz oltmish bo'ladi to'g'ri javob s variant o'ttiz to'rtinchi masala uch yuz sakson to'rtta vodorod bog' saqlagan dnkda guanin nukleotidlari teminlarga qaraganda o'n ikkitaga kamroq shu gin asosida hosil bo'lgan oqsilning aminokislotalar sonini aniqlang demak bizda dnk de, tarkibida adenin temin guanin va sitaz nukleotidlari bo'lib ularning soni nechtadan ekanligi noma'lum lekin guaninlar teminlarga qaraganda o'n ikkitaga kamroq ekan biz agar guanin nukleotidlar sonini x deb qabul qiladigan bo'lsak teminlar ulardan o'n ikkitaga ko'proq bo'ladi ya'ni guanin temindan o'n ikkitaga kam bo'lgani uchun guanin x bo'ldi temin esa undan o'n ikkitaga ko'p shuning uchun x plyus o'n ikki bo'ladi stazin soni guanin soniga teng temin adenin esa teminlar soniga teng bo'ladi o'n ik plyus o'n ikki bo'ladi endi vodorod bog'lar guanin sitazin orasida uchta vodorod bog' mavjud uch x adenin temin orasida ikkita vodorod bog' bo'lganligi uchun ikki x plyus yigirma to'rt bo'ladi mana tenglamani yozib olamiz umumiy besh x va yigirma to'rtni qo'shsak bu dnkdagi jami vodorod bog'lar soni uch yuz sakson to'rtta bo'ladi mana endi tenglamamizni ishlaymiz besh x teng bo'ladi yigirma to'rt tenglamani chap tomonida o'ng tomoniga o'tsa manfiy ishora bilan o'tadi va uch yuz oltmish qoladi uch yuz oltmishni beshga bo'ladigan bo'lsak yetmish ikki kelib chiqadi ixnig qiymati yetmish ikki ekan ana endi demak dnk hammasi aniq bo'ldi demak adeninlar soni x plyus yetmish ikki edi ya'ni x'imiz bizda 12 72 chiqdi demak x ga 12, ya'ni 72 ga 12 ni qo'shsak adinin soni 84 ta bo'ladi Timinlar soni ham demak 84 ta bo'ladi guanin va setazinlar soni esa yetmish ikkitadan bo'ladi shunda dnkmiz tarkibidagi jami nukleotidlar uch yuz ikkita bo'ladi bu dnknig jami nukleetlari dnk nukleetlarni uch yuz o'n ikkini biz oltiga bo'ladigan bo'lsak osil tarkibidagi amino kislotalar soni kelib chiqadi javob ellik ikki bo'ladi s variant o'ttiz beshinchi masala uzunligi ikki yuz oltmish uch butun besh nanometr bo'lgan dnk asosida hosil bo'lgan osilning aminokislotalari nukleotidlardan bir ming uch yuz elliktaga farq qiladi demak dnkning nechta nukleotid hosil be ishtirok etmagan deb so'ralmoqda biz avvalambor dnkdagi umumiy nukleotidlar soni berilgan uzunligi berilgan mana shu uzunlikni biz nukleotid soniga aylantirib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun ikki ming ikki yuz oltmish uch butun besh nanometrni bo'lamiz nol o'ttiz to'rtga shunda dnk bir zanjirdagi nukleotidlar kelib chiqadi biz uni ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak dnkdagi jami nukleotidlar soni kelib chiqadi demak bir ming besh yuz ellikta de. bu dnkning hamma nukleotidlar soni ana endi biz bu nukleotidlarni qanchasi o'sha şey, mana shu jarayonda ya'ni oqsil biosintezi jarayonida ishtirok etganligini bilmaymiz lekin bizga bir narsa aniqki mana shu ishtirok etgan nukleotidlardan qanchadir nukleotid ishtirok etgan masalan biz ishtirok etgan nukleotidlar sonini 6x deb qabul qilamiz osildagi aminkiloalar soni x deb olamiz sababi nukleotidlar soni ya'ni dnk nukleotidlari, ishtirok etgan nukleotidlar soni osildagi aminokislotalar sonidan doimo 6 marta ko'p bo'ladi ana endi biz umumiy nukleotidlar sonini esa demak nechchi deb qabul qilganmiz 1550 deb qabul qilganmiz demak umumiy nukleotidlar sonidan bir ming x yuz ellikdan xs ni ya'ni osildagi aminokislotalar sonini ayiradigan bo'lsak bir ming uch yuz ellik kelib chiqadi demak ksni topib olamiz bir ming besh yuz ellikdan ayiramiz bir ming uch yuz ellikni mana shunda kning qiymati kelib chiqadi ixning qiymati demak ikki yuz chiqdi k ikki yuzga teng bo'lgan ekan ya'ni hosil tarkibidagi kislotalar soni 200 ta bo'lgan dnkning esa oqsilga ishtirok etgan qismi demak uni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 1200 ta bo'ladi bu o'sha dnk ning oqsil sintezda ishtirok etgan qismi bo'ladi dnkda umumiy nukleotidlar 1550 ta mana shundan ishtirok etgan nukleotidlar soni esa qolgan nukleotidlar ishtirok etmagan nukleotidlar 350 ta bo'ladi to'g'ri javob C variant e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masalalarni yechimini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling albatta agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa kanalimiz rivojlanishi uchun videoga layk like bosing va izohlarda o'zingizni fikringizni qoldiring